Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Siz meni dadam ekansiz. Qanday qilib? 1902 yil роддом da mana o'g'lingiz bilan meni almashtirib qo'yishgan ekan. Asl o'g'lingiz men ekanman. Yo'q, e? Ha. Aldayapti bu. Manga qara, o'g'lim, ey ukajon. San bor, o'zingni onangni oldiga bo'lmasam. Bor. Bu aldayapti bu, dada. Qarang, qarang, onangiz Shota Rustavelida bir o'zi qolgan. Bechora Roza opa ismi. Hozir mana shunga ishonyapsizmi shunda? Bor, onangni oldiga bor. A, u dadajon. O'g'lim. Ey, menga qarang, to'lasangiz to'lang, bo'lmasa siz bilan sudda gaplashamiz, tushundingizmi? Xo'p, singlim, to'layman. Tushundingizmi deyapman. To'layman, to'layman. Tinchlikmi, dadajon? E, protsentga pul oluvdim qarzga. Shuni so'rab ketdi. Qancha? Katta summa, bolam. Mayli. Qarzlarni qutulgandan keyin uy menga qoladi. Polvon bolam o'zimmi? Polvon. Alo. E, qanaqa odamsan? Qancha kutasan, qarzingni qachon berasan? Beraman, beraman shuni. Ozgina vaqt ber. Bersang, tezroq ber, bo'lmasa boshqacha gaplashaman san bilan. Kim, dadajon? E, bittasidan qarz olgan edim, so'rayapti shuni. Amallab qutulishim kerak shundan. Mayli. Bo'tib ketgan ekanda bu ham. Otajonim olsin. O'g'lim, uyga bozorlik qilib kelsang bo'lardi. Uyda hech narsa yo'q, qorin och. Pul bering. Pulim yo'q-da, o'zingni ishlatib turgin, bolam. Bo'pti. Ke, qara, iloji bo'lsa mana shu Bavini порошок idan olib kelsang yaxshi bo'lardi. Uyda bittagina qolibdi-da. Nima qilasiz buni? Bu 100% Germaniya xom ashyosidan tayyorlangan. Kiyimlarimni yuvsam, bitta ham dog' qoldirmaydi. Oq kiyimlarni oppoq qiladi. Allergiya chaqirmaydi. Hidi ham zo'rda. Bo'pti. Bavini ham biladi bu cho'l. Mayli, uy menga qoladi-ku. E aka, pulni to'la olsangiz turing, bo'lmasa chiqib keting uydan. To'la olasizmi? To'layman. Bo'lmasa chiqib keting. Tinchlikmi? Tinchlikmi? Nima bo'lyapti? Uyda egasi kelibdi, kvartirani pulini to'lang, bo'lmasa chiqib keting deyapti, bolam. Uy sizniki emasmi? Yo'q, men kvartirada turaman bu yoqda. Nimangiz bor sizda o'zi? Baxtimga bir dona bolam bor. U ham bo'lsa san. Bavi olib keldingmi? Banan olib keldim. Ketdim man, o'zim, Roza opam zo'r edi. Uzr, zaryadligim qolib ketmabdimi shu yerda? E, qanday Roza opam sharoiti? Sharoit вообще zo'r, maza qilib yashayapman lekin. Ketdim man Roza opaga. Yo'q, yasha endi mana bu yerda. Almashmaganmiz. Yo'q, g'irromlik qilma, man yashayman Roza opani uyida. E. E.